Tut qadimdan davo vositasi sifatida ishlatib kelinadi va keng tarqalgan o'simlikdir. Sho'xtutning mijozi ikkinchi darajada sovuq, birinchida ho'l. Yaxshi pishgan mevalari yeyilganda barcha qattiqliklarni yumshatadi, qon bosimini tushiradi, o'tni eritadi va haydaydi. Tomoqdagi issiq shishlarni to'xtatadi. Issiq moddalarning pastga tushishiga qo'ymaydi. Chanqoqni qoldiradi. Ichak kasalliklarini davolaydi. Issiqdan bo'lgan ich ketishni, qonli ich ketishni davolaydi. Ammo ko'krak a'zolari va asabga ziyon qiladi. Og'izni uning sharbati bilan chayilsa, og'iz va tomoqdagi barcha kasalliklarga shifo bo'ladi. O'rta Osiyo xalq tabobatida sho'xtut mevalari qandli diabet, gipertoniya kasalligini davolashda ishlatiladi. Sho'xtut mevasini qaynatib, quyultirilgan sharbati yurak qon tomir kasalliklari, allergiyada ichish tavsiya etiladi. Gruziya xalq tabobatida sho'xtutning xom mevasi ich ketishlarda, pishgani esa siydik haydovchi, ter haydovchi, balg'am ko'chiruvchi vosita sifatida qo'llaniladi. Ilmiy tekshirishlar tutning antioksidant, neyroprotektiv va boshqa xususiyatlarini aniqlagan. Qora tut mevalari iste'mol qilinganda lipoproteinlar va arterial qon bosimini me'yorga keltiradi, yallig'lanishlarni kamaytiradi. Tut mevalari xotirani yaxshilaydi, gipertoniya va Parkinson kasalligini davolashda yordam beradi. Qondagi qand miqdorini kamaytiradi. Har 1 kilogramm tana vazniga 800 mg meva yeyilganda qandli diabetda buyrak to'qimasi zararlanishining oldini oladi. Qora tut gepatoprotektiv, ya'ni jigar to'qimalarini tiklovchi hamda antioksidant ta'sir ko'rsatadi. Qora tut mevasining antioksidant xususiyati oq tutga nisbatan kuchliroq. Meva erta qarishning oldini oladi. Zehnni, xotirani yaxshilaydi. Sho'xtut mevasi gastroprotektiv xususiyatga ega. Meva ekstraktining surgi, diareyaga qarshi ta'siri aniqlangan. Qora tut mevasi kuchli yallig'lanishga va og'riq qoldirish xususiyatiga ega. Meva tarkibidagi morusin surunkali kolitlarga terapevtik ta'sir ko'rsatadi. Tutning nordon navlari gipeatsid gastrit, ya'ni kislotaligi kam bo'lgan gastritlarda, xoletsistitlarda, dizenteriyada, disbakteriozlarda qo'llanilganda ijobiy natijalar olingan.